Uka, rahmat. Joni omon bo'lsin aka. Tez orada qaytaring, ha? Yo'q, qaytarishni o'ylamang aka. Joni omon bo'lsin, rahmat. Xo'p aka, yaxshi yetib oling. Kelib turing. Rahmat. Akangizlarning yana ishlari o'xshamay qolibdimi? Ozgina tijoratida muammo bo'lib qolibdi-da. Mayli, yaxshi qildingiz pul berib. Yaxshi. Voy aka, olib bergan kir mashinangiz zo'r ekan. Ancha og'irimni yengil qildi. Nimadir kerak bo'ladigan bo'lsa tortinmay bemalol mendan so'ravering. Xo'pmi? Rahmat akajon, bolingizga shukr. Qalay, mana mashina zo'r ekanmi? Zo'r mashina bo'lsa aka. Nasib sadengga beramiz. Amaki, qayerdan buncha ko'p pul topyapsiz? Biza bilmaydigan katta bizneslaringiz bormi? Bunaqa katta bizneslarim yo'q, lekin siylay rahimda gap katta. Eng zo'r biznes bu siylay rahim. Bugun mana shu mashinani men sana adengga bersam, Allohim bu mashinadan ortig'ini menga beradi. Jiyam, bitta narsani yodingda tut. Qachonki qo'lingga pul tushib, sharoiting yaxshi bo'lishi bilan o'zingning atrofingdagi hamma yaqinlaringga yaxshilik qilgan. Rasxod qilishdan qochma. Bu seni oxiratingga ham, bu dunyoyingga ham shunaqa foydali bo'ladi, keyin buni bilasan. Adang chiqamikan? Biladim, hozir chiqaman degandilar, chiqsa kerak. Abduboriy? Ada keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'qidingmi? Ha, zo'r o'qidim. Ha, yaxshi. Halo. Anaqa boya seni bilan gaplashgan edim. Voy, bog'cha pulini to'lamayotgan ekan. Bilasiz-ku, sening o'zi qiynalib bolasini boqadi. O'shanga voy, mablag'ingiz bo'lsa o'zingiz to'lab bering deb aytdim, agar iloji bo'lsa. Ha, bo'pti, uyga borib olaveraychi, bir gap bo'lar. Mayli, xo'p. School of Asqat. Zo'r bog'cha maktabmi? Ha, Ada juda ham zo'r. Yurchi. Singlim bechara yolg'iz ona bo'lgani uchun sizdan yordam so'rayotgan edi. Bo'lmasa yordam so'ramasdi sizdan. Shu paytgacha qarindoshlaringizga qilgan yordamingizni umuman gapirmaganman. Yo, nima siz faqat o'zingizga yaxshilik qilasizmi? Menikilarni odam o'rnida ko'rmayapsizmi? Ha, Sina, tez gapir. Opa, bochamga rahmat aytib qo'ying. School Asqar degan bog'cha maktabni bog'chasiga bolamni berib, 1 yillik to'lovlarni ham oldindan qilib qo'yibdilar. Ingliz, rus tili, metal arifmetika, gimnastika, taekvondo, shaxmat, shashka, massaj, logoped, pediatr, psixologlar ham bor ekan opajon. Boshingizga baxt qush qo'yganda, bochamni boriga shukr qiling. Bunaqa inson hammaga ham orzu. Bochamga rahmat aytib qo'ying. Mayli, bo'pti, xo'p. Uzr, men sizga noto'g'ri gapirib qo'ydim. Siylay rahim deganda faqat o'zimnikilarni emas, senikilarni ham tushunaman. Sen hech qachon o'ylamagin. Erim faqat o'zinikiligi qiladi, nima bo'lsa faqat o'zinikini o'ylaydi deb. Seni ham qarindoshlaringni o'zimni qarindoshimdek ko'raman.